Avvalambor, hammaga assalomu alaykum, qadrli do'stlarim, qadrli tomoshabinlar. Bugungi mavzuyimiz, ya'ni manimcha xitoy tilini o'qiydiganlar hammaga tegishli bo'lgan savol bo'lsa kerak, ya'ni HSK nima degani va u qanaqa ishlatsa bo'ladi, qayerda topshirsa bo'ladi, qisqacha narxlari va uni qulayliklari haqida sizlar bilan o'rtoqlashamiz. Bo'lmasa ketdik. Xo'sh, ana endi HSK haqida qisqacha tarixini gapirib o'tsak. HSK birinchi bo'lib Xitoy Xalq Respublikasida, endi bu aniq 1990-yilda, ya'ni birinchi marotaba imtihon o'tkazilgan. HSK, ya'ni ingliz tilidagi TOEFL'ga o'xshatsa bo'ladi. Ya'ni HSK'da juda ham ko'p o'quvchilar qatnashadi va HSK yildan yilga o'quvchilar soni juda ham ko'p, ya'ni topshirayotganlar. Bu tashkilotda to'g'rirog'i bu imtihonni ya'ni tashkil qiladiganlar bu Hanban deyiladi. Ya'ni Hanban tashkillashtiradi mana shu HSK'ni. HSK 2009-yilda 41 ta davlatda o'tkaziladi va 106 ta, ya'ni shunaqa markazlar ochiladi, HSK topshiradigan markazlar ochiladi. 2010-yilga kelib ozgina o'zgartirishlar kiritiladi va 1 millionga yaqin, ro'parosi 1 millionga yaqin o'quvchi xitoy tili shu Hanyu Shuiping Kaoshi HSK'ni topshirishadi. Bu imtihon hozirda Xitoy vazirligi tomonidan ham tasdiqlangan va dunyo standartlariga bemalol javob beradigan imtihon. Ya'ni HSK bu asosan Xitoyda, ya'ni bepul ta'lim, ya'ni grant asosida o'qishga imkoniyat yaratib beradi. O'qishga deganim, ya'ni bakalavr yoki da til kursi yoki da magistr, PhD, shu doktorantura, xullas har qanaqa yo'nalishda soha deysizmi yoki da til sohasi bo'ladimi, hamma sohani o'qishga, ya'ni bepul ta'lim, ya'ni grant yutib olishga sizlarga imkon. HSK topshirganingizdan keyin sizlarga sertifikat beradi, ya'ni sertifikat bu bemalol shu sizlarni sertifikat, ya'ni sizlarni bilimingizni, ya'ni ma'lum HSK topshirsangiz sizlarni bilimingizni yozilgan shu sertifikat beradi, ya'ni sizlar ishxonalarga bemalol borib topshirishingiz mumkin. Ilgari HSK, ya'ni 3 bosqichda bo'lgan, ya'ni boshlang'ich, o'rta va yuqori. Birinchi boshlanishda, ya'ni shu 1990-yillarda shu 3 ta bosqichda bo'lgan, hozirga kelib 2010-yilga kelib shu vazirlik tomonidan ham yaxshilab o'ylab chiqilib, buni 6 ta level, ya'ni 6 ta o'rinli qilishga kelishilgan va bu 6 ta level hammasi o'zini qoidalari va o'zini talablari bor. Hozirda minimalni, ya'ni o'rtacha Xitoy universitetlariga kirish uchun HSK 4 kerak. Ya'ni HSK 4 ham 180 balldan yuqori deb tayinlandi. Ya'ni o'zgartirish kiritilganidan keyin, ya'ni 3 ta ko'rinishda o'tkaziladi. Ya'ni test, eshitasizlar, belgilaysizlar va ikkinchisi UEDU deyiladi, ya'ni katta-katta tekstni beradi, o'qib to'g'ri javobini belgilaysizlar va uchinchisi bo'lsa SEZO, ya'ni writing deyiladi shu ingliz tilab. Insho yozasizlar, insho. Ya'ni biror mavzu beradi yoki rasm beradi, o'shanga insho yozishingizga to'g'ri keladi. Endi ana shu 6 ta HSK'ni nima farqlari bor va 6 ta HSK qanaqa shartlar bor? Ya'ni birinchi HSK bu taxminan 150 ta so'z bilishingiz kerak degani. Ikkinchisida bo'lsa taxminan 300 tacha so'zga yaqin sizlar bilishingiz kerak. Uchinchi HSK 3 bo'lsa, ya'ni 600 ta iroglif bilishingiz kerak, ya'ni hanzi. Xo'sh, HSK 4 ga bo'lsa 1200 ta iroglif bilishingiz kerak va bemalol gaplasha oladigan, hayotda shu hayotiy nima desa bo'ladi, ko'cha kuyda bemalol sizlar muloqot qila oladigan bo'lishingiz kerak. Va HSK 5 sizlar 2500 ta, 2500 tadan oshiq iroglif bilishingiz kerak, grammatikalar ham juda ham yaxshi bo'lishi kerak, gazeta, jurnallarni va kinolarni ko'rib, bemalol tushunib uni o'qa oladigan darajada bo'lishingiz kerak. HSK 6 bo'lsa, ya'ni eng oxirgi uravin, eng oxirgi level 5000 ta so'z bilishingiz kerak. Endi 5000 ta so'z bilgandan keyin bemalol yozish, chizish, ya'ni shu ma'lum bir sohaga tegishli so'zlarni ham, terminlarni ham sizlar uje bilgan bo'lishingiz kerak.
O'zbekiston hududida qayerda HS-ga topshirsa bo'ladi? O'zbekiston hududida ikkita joyda topshirsa bo'ladi. Ya'ni birinchisi Toshkent va ikkinchisi Samarqand viloyatida. Ya'ni Toshkentda Sharqshunoslik qoshidagi Konfutsiy institutida HS-ga topshirsa bo'ladi va Samarqanddagi Jahon tillari universitetida, shu Jahon tillari universiteti qoshidagi Konfutsiy institutida sizlar HS-ga topshirsanglar bo'ladi. Kerakli saytlarni mana shu описаниеga yozib qo'yaman. O'shalardan bemalol sizlar kirib, ya'ni shu hamma kerakli ma'lumotlarni yana puxtalashtirib olsanglar bo'ladi. Ana endi HS-ga ham topshirib bo'ldinglar, ya'ni 180 проходной балдан oshdinglar, ya'ni HS-ga 4 bo'ladimi, HS-ga 5 mi? Agarda 4 bo'lsa, iloji boricha shu agarda bilimingiz o'rtacha bo'lsa, ya'ni Xitoy tili darajangiz keyin balilaya masalan 200 atrofida bo'lsa, manimcha 1 yilda yana bitta podkurs, ya'ni Xitoy tilini yana o'qish grantini olsanglar bo'ladi. Ya'ni grantlar ham shu 5 shu 2 xil bo'ladi, ya'ni bittasi 4 yillik, bittasi 5 yillik. Ya'ni 5 yillik degani 1 yil Xitoy tilini o'qiysizlar, 4 yil keyin professiya o'qiysizlar. A 4 yillik degani shunchaki borib professiya o'qiysizlar. Endi ko'proq bu HSK 5 yillik bo'lsa, unda shunda to'g'ridan to'g'ri professiya o'qiysizlar. Ana endi qaranglar. Dokumentlarga kelsak, xo'sh, dokumentlardan HSK va HSKK mana shu ikkita sizlarni shu olgan sertifikatlarni asl nusxasi va kserokopiyasi kerak. HSKK shu og'zakisi, endi xuddi shu HSKni faqat og'zakisi. Keyin narxi ham buni ikki xil bo'ladi. Shuni ham ahamiyat beringlar. Masalan, O'zbekistonda 400 mingdan oshiqda, xullas ikkalasi ham. Ikkinchi dokument bo'lsa, ya'ni o'sha qayoqda bitirgansizlar, masalan, litsey bo'lsa, litseyni o'sha diplomi. Agarda kollej bo'lsa, o'sha kollej diplomi. Endi qarang, agarda sizlar hali diplom olmagansizlar, lekin o'qishga topshirish boshlandi. Ana unaqa paytda sizlar attestat bo'ladi-ku, ya'ni o'sha sizlar har semestrda baho qo'ydirasizlar. Ana o'shani notarialni qilib tasdiqlatib, notarialni tarjima qildirib, ana o'shani keyin sizlar yuborsanglar bo'ladi. Lekin hozirda shunaqa qonun chiqdiki, ya'ni shu o'quv mashi attestatlarda iloji boricha 3 bo'lishi kerak emas, chunki endi hamma universitetga ham yaxshi kadrlar kerak. Endi yaxshi kadr degani bu o'sha attestatdagi baholarga qarab tanlanadi. Uchinchi dokument bo'lsa spitdan o'sha spravka kerak, endi o'sha kasallik anaqasiga o'sha spitdan spravka kerak. To'rtinchisi o'sha meditsinskiy spravka bo'ladi, ya'ni Xitoycha variantida bo'ladi. Ya'ni Xitoycha varianti o'sha internetlardan topsanglar bo'ladi, adashmasam. Yo bo'lmasa Konfutsiyga borsanglar, Konfutsiy ham sizlarga o'sha PDF formatda beradi, chiqartirib, to'ldirib, uni shu doktorga borsanglar, har bitta o'sha xuddi o'zimizni 086 formaga o'xshaydi. Ya'ni ko'zi, qoni, qon bosimi, mana shunga o'xshagan sizlarni analizlar bo'ladi. Keyin har bittasiga pechat urdirib chiqinglar, keyin esinglardan chiqmasin, aniq bitta rasmni yopishtirgandan keyin rasm bilan qog'ozda pechat, ya'ni O'zbekiston gerbi bor pechat bo'lishi kerak. Mana shunga ahamiyat beringlar, chunki men o'tgan safar xuddi shunaqa holat bo'lgan edi, men atkaz keldi shu javob. Xullas, aniq mana shu pechatlariga har bittasiga hamma doktor o'zini pechatini qo'ydiringlar, ya'ni bu yoqqa kelganingizdan keyin sizlar medosmotrdan o'tasizlar. O'tganingizda ma'lum bir medosmotrlardan o'tmaysizlar. Bir xil universitetlar umuman o'tkazmaydi, chunki sizlarda o'sha spravkalar hammasida pechat bosilgan qonuniy tarzda. Agarda birikta pechatlar urilmagan bo'lsa, unda bu yoqqa kelib meditsinskiy o'sha anaqadan ko'rikdan o'tasizlar. Endi o'tish ozgina qimmatroqda, ya'ni taxminan shu 450-500 yuan atrofida bo'ladi. Polni. Ana o'shaning uchun iloji boricha mana shu med spravkani olib kelinglar. Beshinchisi bo'lsa, beshinchisi tujensin deyiladi. Rekomendatsiyali pismo. Bu o'sha Konfutsiyda o'qigan bo'lsanglar, sizlarni domlalarga borib manga tujensinni yozib bering desangiz, sizga yozib beradi. Rekomendatsiyali pismoda ikkita kerak, ya'ni bittasi o'sha litseyda masalan Xitoy tilini o'qigan bo'lsanglar o'sha yerdan, yoki da o'sha direktor o'zidan ham beradi, ya'ni Konfutsiy direktori ham beradi i o'zingizlarni Konfutsiyda o'qituvchilar ham berishi mumkin. Ana endi oltinchisi study plan. Ya'ni o'sha sizlarni xullas study plan deb buni hamma tushunsa kerak. Study plan aniq chiroyli qilib o'sha o'zini limiti bo'ladi, adashmasam 800 ta geroglif bo'lishi kerak. Endi bizda paytda 800 ta edi, hozir bilmadim qancha. Chiroyli qilib, puxta qilib, rejalarni ham chotki-chotki qilib yozinglar. Albatta, chunki bu narsani tekshirishadi. Tekshirishda ham mana masalan har bittasini o'qib chiqishadi, sizlarni
planinglar, bu yoqqa kelib nima qilmoqchisizlar, 4 yil davomida nimani o'rganasizlar, undan keyingi ishlinglarni xitoy tilini shu o'quv tanlaganinglarda siz aslida afsuslanmaysizlar. Mashinga o'xshagan narsalarni yozsanglar, keyin polni sizlar planinglarni yozib chiqsanglar, mana undan qilaman, xudo xohlasa undan qilaman deb yozib chiqsanglar, ana undan keyin sizlar o'qigandan keyin bu ya'ni o'qishga kirish darajasi yana ham yuqoriladi. Bir narsani unutmanglar, boya aytayotgandek rekomendatsiya, ya'ni tuitsinni va study planni, ya'ni sizlarni universitetga deb yozinglar. Iloji boricha, chunki universal qilib yozinglar-da. Mana masalan biz shuni qilganmiz-da, bir nechta universitetlarga biz topshirganmiz. Bu ma'lumki zo'rda, agarda bitta universitetda mana shu maktab sizlarni o'qishingizga yoqdi, men internetdan ko'rdim, juda ham yaxshi deb yozasizlar-da. Keyin o'zgartirish kelganda keyin hammasini o'zgartirib chiqishingizga to'g'ri keladi. Shuning uchun sizlar shunaqa yozishingiz kerak, universal bo'lsin. Ya'ni sizlarni o'qishingiz, sizlarni deb yozsangiz, olam guliston. Rekomendatsiya ham xuddi shunaqa bo'lsin. Ya'ni ustozingizga aytinglar-da, agar ustozingiz yozib bersangiz, aytinglar, ustoz, o'sha universal qilib yozib bering, ya'ni ana sizlarni universitet deb yozsa bo'ldi. Ikkiga o'zingiz yozayotganingizda, masalan, sizlarni univer deb yozinglar. Aynan bitta universitetga bormoqchi bo'lsanglar, haqiqatan masalan, Shanxay bo'lsa, Shanxayga deb yozmanglar-da. Sizlar sizlarni universitetga, sizlarni shaharga deb yozsanglar, universal bo'ladi. 7-si bo'lsa, spravka, ya'ni Konfutsiy universitetidan, o'sha Konfutsiy institutdan spravka kerak, ya'ni shu o'quvchi mana shu paytdan mana shu paytgacha o'qidi degan. Mashina olish esingizdan chiqmasin. Keyingi dokument bo'lsa, ya'ni o'sha sudimst ana bizani ichki ishlar boshqarmasiga borsanglar, sizlarga spravka beradi, ya'ni sizlar sud bo'lmagansizlar. Bir ikkita universitetlar so'ramaydi, bir ikkitalari so'raydi, shuning uchun olib qo'yganinglar ma'qul. Keyingisi 3x4 rasm. 3x4 rasm shu 6tami 8ta qilib qo'ysanglar, ya'ni bersanglar shu dokumentinglar ichiga. Bo'ldi. Mana shu spravkalar kerak. Ana endi viza haqida gapirib o'tamiz. Viza. Endi sizlar dokumentlarni yig'dinglar, hammasini kompyuter variantda qilib qo'ydinglar, kompyuter variantga qilib, keyin o'sha aytilgan saytga sizlar joylashtirdinglar, o'zingizga o'sha shaxsiy login parol ochdinglar. Ochganlardan keyin 4ta etap bo'ladi. Ana shu 4ta etap maytab boriladi. Ya'ni bu qanaqa degani? Ya'ni birinchi etapida endi taxminiy shuncha, buni hech kim aniq mana shunaqa deb ayta olmaydi, lekin taxminiy mana bunaqa. Ya'ni birinchi etapida sizlar dokumentinglarni berdinglar, xuddiki berdinglar va Konfutsiy, ya'ni Hanban o'sha Pekindagi bosh ofisi qabul qildi va undan keyin keyingi etapga o'tdi. Ya'ni ikkinchi etapda tekshiriladi, ya'ni sizlar tekshirasiz, rostdan ham sizlar Konfutsiy universitetida o'qiganmisiz, institutda yoki da biror CP holatlar yo'q, mashinani tekshiriladi. Undan keyin uchinchi etapida bo'lsa universitet qabul qiladi, ya'ni universitet mana qabul qildi deydi. Ana undan keyin sizlar bilan aloqaga chiqadi, ya'ni o'sha Skype orqali sizlar muloqot qilishingiz kerak. Ana undan keyin 4-chi etap, ya'ni sizlarga o'sha GV202 qog'oz keladi. Endi GV202 bu sizlar уже приглашение deb, bu sizlarga taklifnoma, ya'ni sizlar shu taklifnoma olib, keyin vizaga bemalol harakat qilsanglar bo'ladi. Vizaga qanaqa dokumentlar kerak? Vizaga pasport, original pasport, pasport kserokopiya albatta. Keyin o'zini o'sha anketasi bo'ladi. Shu anketasini to'ldirasizlar va 3x3 va 4x7 degan rasm bor. Mana shunaqa razmerdagi rasm, o'lchamdagi rasmni sizlar topshirishingiz kerak. Ya'ni bu xohlagan joylarda aytasizlar, Xitoyga viza uchun deysizlar, ana undan keyin sizlarga o'zi qilib berishadi. GV202 ni kserokopiyasi va 086 o'sha o'zimizni odatiy 086 ni olib, sizlar topshirasizlar viza uchun. Va oxirisi Speed Center'dan spravkani olib, mana hamma dokumentlarni bitta qilib, ana undan keyin vizaga topshirasizlar. Xullas, mana mana shunaqa gaplar. Hammanglarga omad, kerakli ma'lumotlar oldinglar degan umiddaman. Agarda biror tushunmagan joyinglar bo'lsa yoki men tushuntirib bera olmagan bo'lsam, kommentariyada yozib qoldiringlar. Like bosishni unutmanglar, obuna bo'linglar. Xudo xolisa, bundan keyin yaxshi videolar chiqarishga harakat qilaman. Hammaga omad, ishingizga rivoj. Xudo xolisa, Xitoyga kelmoqchi bo'lsanglar, albatta uchrashamiz, xudo xolisa. Omon bo'linglar.